Assalomu alaykum. Biden AQShda favqulodda holat e'lon qildi. AQSh prezidenti Joe Biden mamlakatda elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvati yetishmasligi sababli favqulodda holat e'lon qilindi. Oq uy tomonidan e'lon qilingan hujjatda Bidenning ta'kidlashicha AQShning zarur miqdorda elektr energiyasi ishlab chiqarish qobiliyatiga tahdid soluvchi bir nechta omillar mavjud. Men kichik Joseph Biden Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Qo'shma Shtatlar konstitutsiyasi va qonunlarda berilgan vakolatlar bilan iste'molchi talabini qondirish uchun yetarlicha elektr energiyasini ishlab chiqarish quvvatiga tahdid. Savdoda eng katta skidkalarni e'lon qildik. Agar 10 tadan ko'p tovar oladigan bo'lsangiz, optim narxda eng arzon narxda yetkazib berishni boshlaymiz. Donali hamma tovarlarimizga ham o'ta katta skidkalar boshlangan. Frank degan mana bu o'ta mashhur mahsulotimiz, mana bu Tribus Complex 3.0 da bu ham yetib keldi. Kamyob mahsulot lekin juda ko'p olib qo'ydik va narxini arzon qilib tashladik buni. Asal pastalar narxi arzonlagan. Bu narsani juda ham yaxshi bilasiz, erkaklar belni baqot qiladigan. Har xil Viagralar 50 yosh, 60 yosh, 70 yoshlarga tavsiya qilinadi. Undan kichikroq bo'lsa ham bemalol olishingiz mumkin. Mana bu kichkinagina narsani ham o'zi klientlar juda yaxshi bilishadi. O'zingizning sog'lig'ingizga qaramoqchi bo'lsangiz, alhadayan sertifikatlari bilan tavsiya qilishimiz mumkin. Telefon qiling, hozir o'zida dastavka qilib yetkazib beramiz. Sizlar mavjudligi sababli favqulodda holat mavjudligini e'lon qilaman deyiladi xabarda. Ushbu muammoni hal qilish uchun u xususan Gamboja, Malayziya, Tailand va Vyetnamdan olib kelingan ayrim quyosh batareyalar va modullarini 2 yil muddatga import bojlaridan ozod qildi. U avvalroq AQShda quyosh energiyasi ishlab chiqarishni rag'batlantirish uchun mudofaa ishlab chiqarish to'g'risidagi qonunga murojaat qilgan. Washington bu xorijiy yetkazib beruvchilar va dushman davlatlarga qaramligini kamaytirishga yordam beradi deb hisoblamoqda.